assalomu alaykum barcha barchaga sizlarni kanalimni qayib ko'rib turganimdan juda ham xursandman bu uzoq kutilgan uzoq tayyorlanlgan videolardan biri bo'ldi deb hisoblayman bugungi videoda o'zinglar nomidan ko'rib turganinglardek qanaqa qilib o'n yildan beri depressiyada yashayotgan patsientim bilan biz qanaqa qilib ishladik psixoterapiyada nimalar bilan shug'ullandik qanaqa etaplardan o'tdik u inson o'zini ustida nima ish qilganligi haqida bugun sizlarga man gapirib aytib beraman qanaqa qilib u inson o'zini ustida ishladi o'zi bilan nimalar qilganligi haqida man bugun to'laqonli video qilib tushuntirib berishga qaror qildim sababi birinchidan bu holat judayam bir nima desa bo'ladi ham клasсический ham qiziq holat va mani faqatgina bitta emas boshqa patsientlarimni orasida ham demak umumiylik bo'lganligi uchun shu depressiyasi bor bo'lgan insonlar shunaqangi holatlar bilan kelishganligi uchun va ularni aksariyati shu narsalardan aziyat chekishganligi uchun o'ylaymanki man hozir aytib beradigan narsalarni hammasi sizga judayam foydali bo'ladi deb va siz agardaki o'zingizni psixoterapiyяgiz bilan shug'ullanayotgan bo'ladigan bo'lsangiz yoki mustaqil o'zingizni ustizda ishlashga harakat qilayotgan bo'ladigan bo'lsangiz man aytayotgan narsalarni qilish orqali siz bu holatdan chiqib ketishingiz mumkin bo'ladi nimaga aynan man bu holatda bu keys bu keysni olishga qaror qildim chunki bu uzoq muddatdagi haqiqatda ham inson uchun ham mutaxassislarni o'zi uchun qiyin bo'lgan holat vaziyat bo'lganligi uchun lekin bizda juda ham yaxshi natija xudoga shukur shu kungacha nima desa bo'ladi o'xshab kelayotganligi uchun bu narsani man olib tushuntirib berishga qaror qabul qildim sababi bir e, uch oylik bir to'rt oydan beri aziyat chekayotgan inson haqida gapirish bu unchalik darajada man uchun qiziq emas chunki u holatda juda yam tez to'g'rirlasa bo'ladi lekin o'n yil bu juda yam katta yetarlicha muddat bu narsani to'g'rilash va qilish mani o'zimga ham juda ham ham qiyin ham qiziqarli ham mashaqqatli bo'ldi demak shu e, holatda aytib berishga man qaror qabul qildim odamlar murojaat qilayotganda отзыв bering o'sha tuzalib ketgan yaxshi bo'lib ketgan inson bilan gaplashsak bo'ladimi boshqa qilsak bo'ladimi degan narsalarni aytishadi bir narsani to'g'ri tushunish kerakda bizada demak konfidentialьnosть ya'ni inson gapirgan insonni holatlari ma'lumotlari juda yam qattiq sir saqlanadi faqatgina bizada bizani nima desa bo'ladi biza majbur bo'lamiz agardaki qanaqadir sud qarori orqali demak shu bizada de psixoterapiyadagi ma'lumotlar oshkor qilinishi kerak bo'ladigan bo'lsagina biza bu ma'lumotlarni oshkor qilib berishimiz mumkin bo'ladi qolgan barcha holatda inson kim qayerdan yoshi ismi hamma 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 narsasi bu judayam qat'iy sir saqlanadigan holat hisoblanadi chunki bir narsani to'g'ri tushunish kerak psixoterapiyada faqatgina yaxshi yoqimli bir zo'r gaplarni gapirib o'tirilmaydi inson psixologi bilan hayotida hech qachon hech kim bilan gaplashmaydigan kerak bo'ladigan bo'lsa o'ziga gapirmagan o'ziga ko'rsata olmagan o'zi ko'ra olmagan narsalarni mavzularni inson gaplashadi endi man hozir umumiy ma'lumotlarni aytib o'taman shunchaki insonni yoshi hamda jinsini va oilaviy hayotidagi holatlarni vaziyatlarni umumiy qilib tushuntirib beraman va biza asosiy e'tiborni diqqatni biza psixoterapiyada nima ishlar qaratamiz tushuntiramiz o'ylaymanki videoni oxirigacha ham ko'radigan bo'lsangiz inson nimalar sodir bo'lishi va haqiqiy psix haqiqiy depressiyani psixoterapiyasi qanaqa ko'rinishini siz guvohi bo'lishingiz mumkin bo'ladi o'ttiz olti yoshli ayol kishi uchta farzandi bor oilali demak manga murojaat qildilar va bularni ularni asosiy shikoyatlari bu past kayfiyat maqsadsizlik kuchsizlik ham nima desa bo'ladi emotsional nuqtai nazardan psixologik nuqtai nazardan inson o'zida kuch topa olmaydi hayolparastlik diqqatini bir joyga yig'a olmaydi va insonda jismoniy kuchsizlik ya'ni ertalab turishga uyg'onishga turib qanaqadir oddiy ishlarni qilishga nihoyatda qiynalish maqsadsizlik o'zini yomon ko'rish o'zini demak doimiy ravishda ayblash va boshqa turli xil turdagi somatik hikoyatlar xususan bosh og'rig'i tanasida tushunarsiz qanaqadir o'zgarishlar og'riqlar bilan demak manga murojaat qildi mandan oldin judayam ko'p mutaxassislarda bo'lgan ekanlar demak o'n yil davom aytayotganimdek o'n yil bu yetarli darajada de muddat juda judayam ko'p mutaxassislarga borganlar nevropatolog deymizmi psixiatr deymizmi psixiatrda de, juda uzoq muddat davomida davolanganlar bizada endi eskicha deyishadi qanaqadir bor r domlalarga da, o'qitgan boshqa qilgan qilib manga yetib kelgunigacha insonni qilmagan ishi qolmagan psixiatrda uzoq muddat davolangan depressiyani shu medikamentoz davolashini olganlar lekin dori darmonlar faqatgina bir necha oy o'zini insonni yaxshi his qilishiga yordam bergan va undan keyin yana inson o'zini holatiga o'zini vaziyatiga qayta qayta tushib qolgan insonni holati shu darajada ediki insonni gapirish inson juda yam mani oldimga birinchi demak terapiyani boshlang'ich etapida inson juda judayam xayoli fikri tarqoq bo'lardi o'sha psixoterapiya davomida insonga demak shu kerak bo'ladigan bo'lsa bizni bir soat davomida ishlashimiz juda judayam og'ir yetib borardi og'irlik qilardi yigirma e, minut o'ttiz minutdan keyin уже inson charchashni e, boshlardi e, insonni gap so'zi judayam bir sekinlashgan nutqi juda yam sekin judayam e, og'ir hayollari fikrlari birdaniga judayam ko'p tarqoq bo'lib ketardi man ba'zi bir xil savollarni berganda savollarim ham kerak bo'ladigan bo'lsa uch to'rt minut ichida inson esidan chiqib qolardi shunaqa qilib demak boshlang'ich etapda hammani uchun ham insonni o'zi uchun ishlash judayam qiyin va og'ir bo'ldi diagnostikadan o'tkazganimizda albatta biz o'sha depressiyani tashxis qo'ydik va bu tashxis faqatgina mani tashxisim emas mangacha bo'lgan barcha mutaxassislar ham bu tashxisni qo'yishgan ekan biz demak o'sha depressiya deb holatlarni belgiladik albatta boyagi aytao'tganimdek holati vaziyati og'ir bo'lganligi uchun man insonga taklif qildim balki dori icharsiz balki sizga balki psixiatr bilan birgalikda psixofarmakologiyani ham qo'llarmiz deb aytgan taklifimda de. man bu taklifni barcha patsientlarimga agardaki o'shu insonlarda dori ichishga ehtiyoji bo'ladigan bo'lsa taklif qilaman shu narsani aytganimda manga shunaqa javob berdilarki ziyodilla man o'n yil davomida yetarlicha dori ichdim ichmagan dorim bormagan doktorman boshqa narsa ham qolmadi man dorilardan ужe orı... nima desam bo'ladi to'ydim shе bo'ldi degan narsani aytdilar va bu qaysidir ma'noda mani xursand qildi va bir ma'noda qo'rqitdi chunki uh, boyagi aytayo'tganimdek uh, man har doim videolarimda aytib kelganman agardaki dori ichadigan bo'lsa insonni tuzalishi yaxshilashishi osonroq bo'ladi lekin dori ichish ichmaslik albatta har bitta insonni o'zini tanlovi bo'ladi aytgan joyi shu bo'ladigan bo'lsa xursand qilgan joyi shundan iborat bo'ldiki demak agardaki insonni holati vaziyati o'zgarishlar sodir bo'ladigan bo'lsa demak bu o'zgarishlar faqatgina ana shu psixoterapiyani va insonni o'zini ustida ishlayotgan qilayotgan xatti harakatini natijasida bo'ladi lekin man ochig'ini aytaman boshlang'ich etapda man o'zim bo'ladi mani o'zimda ozgincha qo'rqish bo'ldi chunki insonni boshidagi holati vaziyatini uh, ko'rganimda mani ichimda ikkilanish bo'ldi o'xsharmikan bu insonga yordam bera olarmikan man o'n yil judayam katta va jiddiy muddat degan holat uh, uh, vaziyat nima uh, desa bo'ladi fikrlar va qo'rquv qaysidir ma'noda mani ichimda ham bo'ldi lekin inson shu darajada yaxshi motivatsiyada ediki inson haqiqatda gap borku tosh kelsa kemirib suv kesa simirib deydi o'shanga o'xshab turib shunaqangi og'ir etaplardan inson o'ta oldi va biz xudoga shukur yaxshi natijalarga chiqdik nima sababdan insonda depressiya bo'ldi deydigan bo'ladigan bo'lsaa juda ham og'ir qiyinchiliklar bilan katta bo'ladi ya'ni bolaligida juda judayam ko'p travmalar ota onasi tarafidan o'zini hayotida oila qurgandan keyin turmush qurgandan keyin turmush o'rtog'i tarafidan qaynona qaynotas tarafidan judayam ko'p psixologik travmalarga uchraydi va tomchi tomchi bo'lib sekin sekin insonda psixikasida yig'ilishni boshlaydi yigirma olti yoshigacha demak ikkita farzandli bo'ladi va yigirma olti yoshida uchinchi farzandiga homilador bo'lgandan keyin uchinchi homilasi demak tushib qoladi va undan oldin ikkita qiz tug'ganligi uchun va uchinchi farzandi o'g'il bo'lishi kerak bo'ladi lekin afsuski u farzandi tushib qolganligi natijasida natijasiday og'ir tushkunlikka tushib qoladi tushkunligini ikkita sababi bor tushkunligini ikkita sababi birinchi sababi albatta bu farzandidan ayrilganligi bo'lib ham bu farzand o'g'il farzand bo'lganligi va boya aytganimdek endi biz bilamiz o'zbekchilikda o'g'il farzand bo'lsa hamma xursand bo'ladi qiz farzandga qaraganda va ayol kishi man baxtli bo'laman mani erim yaxshi bo'lib ketadi mana qaynona qaynotamni maenga bo'lgan munosabati o'zgaradi degan bir orzularda umidlarda demak homilador bo'ladi farzandini o'g'illigini eshitib xursand bo'ladi endi turli xil sabablar tufayli endi ota ona irodasi 'sha farzand tushib qoladi va bu ham farzandini ayrilganligi sabab bo'ladigan bo'lsa birinchi o'rinda endi ikkinchi sabab boyagi aytayotganimdek ayol kishi ana o'sha hayotini o'zgarishi hayotidagi farovonligini farzandini shu o'g'il tug'iladigan farzandiga bog'lab qo'ygan bo'ladi endi bu oxiroq etaplarda inson tushunib keldi endi hozir boshidan aytib beryapman sababini sababiga farzandini o'sha hayotini keyingi bo'ladigan baxtini saodatini o'sha farzandiga o'g'liga bog'lab qo'yganligi uchun kelajagiga bo'lgan garantiyasidan u ayol ajralib qoldi va shuni natijasida insonda depressiya shakllanishi boshlaydi depressiya shakllanishi boshlaydi va bu boyaga aytao'tganimdek ayol bu holatni inson juda judayam og'ir qattiq qabul qiladi atrofdagilar insonni mana shunaqangi tushkunligida yordam berish o'rniga unga unga dalda berish uni ovitishni o'rniga insonlar san iymonsizsan san e'tiqodsiz ekansan san, san mana bunaqa qilyapsan boshqa qilyapsan deb turib insonni dalda bermasdan uni urishganligini hisobiga ayol kishi mana bu yerda farzandidan ay ayrildi mana bu yerda baxt baxt berishi mumkin bo'lgan garantiyasidan quruq qoldi va o'zini fikri bo'yicha aytyamand va albatta endi bu yog'iga atrofdagi insonlarni gapidan keyin endi man iymonsiz bo'lib qoldim ajralib qoldim degan qo'rquv hammasi anu ayol kishida qamrab oladi va bu ham boyaga aytayotganmdek hammasi yig'ilib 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 keladi va ozgina muddat o'tgandan keyin ayol yana homilador bo'ladi va endi ko'pchilik ayollarda bu narsa bor yokida abort qildirilgandan keyin yokida bo'ladigan bo'lsa nima deydi farzandi tushib qolganidan keyin aksariyat ayollar shu narsani kompensatsiya qilishni xohlashadi va judayam tezlik bilan tez oraliqda homilador bo'lishadi va albatta ayol kishi homilador bo'ladi o'g'il farzand ko'radi lekin lekin boyagi aytaotganimdek shuncha paytdagi mana bunaqangi shuncha paytdagi og'ir ruhiy o'zgarishlar holatlar natijasi yig'ilib yig'ilib kelgandan keyin ayol kishi farzandli bo'lgandan keyin o'g'il farzand bo'ldi lekin ayol kishida marhamat tug'ruqdan keyingi depressiya boshlanadi sababi ayol kishi keyingi oxirgi homilasiga ham psixologik ham ruhan ham jismonan tayyor bo'lmaganligi ge natijasida va boyagi ge nati u bilan sodir bo'lgan holatlari vaziyatlari to'g'ri ishlanmaganligi yopilmaganligi natijasida mana marhamat o'g'il farzandli bo'ldi boyagi aytayotganimmdek u garantiyasini qaytarib oldi baxtli bo'lishi mumkin bo'lgan lekin mana shu narsa uni ko'ziga ko'rinmaydi va inson o'sha uh, ayol tug'ruqdan keyingi depressiyaga tushib qoladi tug'ruqdan keyingi depressiyasi qanaqa o'tadi de deydigan bo'lsak bu ham nihoyatda og'ir nihoyatda jiddiy holatda r farzandini farzandi, farzandi. qara olmaydi farzandini olmay qoladi juda judayam chunki holati og'ir bo'lgandan keyin juda judayam og'ir turdagi dorilar beriladi endi bilamiz psixofarmakologiya ichilganda bolani emizib bo'lmaydi antidepressantlar ichilganda bolani emizib bo'lmaydi shu sababli ham ayol kishi bolasini ko'tara olmaydi ham qara olmaydi ham va uni yaqinlari farzandini katta qilishga yordam beradi va endi shu yerda boyagidek bolasiga qaraolmayotganligi bolasini emizolmayotganligi bolasiga mehr bera berolmayotganligini o'zi va qaysidir ma'no o'sha bolasini ayni damda yomon ko'rayotganligidan ham inson yana yanayam og'irroq depressiyaga tushishni boshlaydi ya'ni man yomon inson ekanman mana man farzand tug'dim lekin farzandimga qara qaraolmayapman boshqa olmayapman deb turib o'zi haqidagi yomon fikrlari yana yanayam kuchayib keladi va eng dahshatli va eng muammoli holat vaziyat shundan iboratki nima uchun insonga dori darmonlar yordam bermadi deydigan bo'lsak mana boshqa depressiya holatlarida ham bu holatda bitta o'xshashlilik umumiylik joyi bor va eng yomon va eng dahshatli narsa shundan iboratki boy man har doim tushuntiraman dori faqatgina sizni simptomingizni olib qo'yadi dori sizni kayfiyatingizni sal pal ko'tarishga o'ylamaslikka boshqa qilishga yordam beradi lekin dori sizni inson sifatidagi insoniylik inson sifatidagi xulosalaringizni fikrlaringizni o'ylash strategiyangizni dori to'g'ilab qo'yolmayi nima uchun bu insonga ham dori yordam bermadi deydigan bo'lsak bu insonga dori yordam bermaganligini sababi inson o'zi haqida mana shu o'tmishidagi bo'lib bu o'tgan holatlar vaziyatlardan kelib chiqib turib inson o'zi haqida noto'g'ri xulosa qiladi o'zi haqida noto'g'ri xulosa qiladi inson hayot haqida atrofdagilari haqida noto'g'ri xulosalarni qiladi va inson o'zi bilan o'zi va depressiyasi va depressiya natijasida bol, sodir bo'layotgan fikrlari hayollarini birlashtirib boradi ya'ni inson va mana shu hayotidagi bo'layotgan muammolar boshqa boshqa narsalarni hammasida markazida o'zida ko'rishi o'zini ko'rishni boshlaydi eri ichib kelsa ham bu aybdor qaynonasi yomon qarab qo'ysa ham bu aybdor bolalari yig'lasa ham bu aybdor kasal nima bo'ladi qo'shnisi sal boshqacharoq qarab o'tib ketsa ham bu aybdor ya'ni hayotidagi bo'layotgan barcha holat vaziyatda inson mana shu boyagidagi tajribalardan keyin faqat va faqat o'zini ayblaydigan bo'lib qoladi ana endi biza mana shu yerda psixoterapiyani birinchi etapini 'shu inson bilan ishlashni boshladik birinchi etapda biz man har doim bu narsani boshqalar bilan ham qilaman birinchi etapda biz insonni o'zini insonni o'zini shaxsini atrofidagi boshqa insonlardan ajratishni boshlaymiz san boshqa insonsan sani atrofingdagi insonlar boshqa insonni biz depressiyasidan ajratishni boshlaymiz ya'ni san boshqa insonsan san bu san bu san san sani xaraktering san, san, san shaxs sifatida umuman boshqa insonsan va sani depressiyang bu sani shaxsingdagi shunchaki bitta qism va sani o'zing shaxs sifatida inson sifatida boshqachasan va sani depressiya natijasida de sanga kelayotgan fikrlar xayollar umuman boshqacha deb turib biz insondan insonni shaxsidan depressiyani ajratishni boshlaymiz ya'ni haqiqiy sog'lom holatingdagi fikrlaring boshqa va sanga depressiya natijasida de kelayotgan fikrlar boshqa degan narsani demak bizar inson bilan mana shunaqa qilib turib ajratishni boshlaymiz ya'ni bu insonga nima beradi bu insonga o'zini ayblashdan to'xtatishga juda judayam katta yordam beradi boyaga aytab o'tganimdek eri ichib ketsa ham bu aybdor qaynonasi qarab qo'ysa ham bu aybdor bolasi yig'lasa ham bu aybdor o'zini ayblayotganligi natijasida depressiya nima bo'ladi depressiya yana ham og'irlashadi inson o'zini holatini o'zini vaziyatini og'irlashtiradi va biz ishlash jarayonimizda insonni o'zi ham shu narsani tan oldiki ha haqiqatda mana deyapti farzandim yig'laydi farzandimni yig'laganimda manga birinchi o'rinda fikr keladi man mana yomon onaman man bolamga qarayolmayapman man, man bolamga yordam bera olmayapman man, man bolamni to'g'ri tarbiyalaolmayapman degan fikr keladi mana shu fikr bilan man o'zimni juda judayam yomon og'ir his qilaman va mana shu narsalarni o'ylab yurgan kunimni ertasi kuni krovatdan o'rnimdan tura olmay qolaman mana marhamat depressiya qanaqa mexanizmda ishlaydi va shu yerda biza insonni o'rgatgan va insonga birinchi o'rinda tushuntirib berishga harakat qilgan narsam san yomon ona bo'lganliging uchun farzanding yig'lamayapti ya'ni bir ikki yoshli uch to'rt yoshli farzand bolani yig'lashi ya'ni o'zini qanaqadir ehtiyojini yig'lash orqali bildirishi bu нормальный holat san yomon xotin bo'lganliging uchun sani ering ichayotganligi yo'q eringni o'zini shaxsiy psixologik muammolari bor va mana shu shaxsiy psixologik muammolarini ering o'zi yecha olmayotganligi uchun yecha olmayotganligi uchun va ayni damda mana shu yechimni alkogolda ko'rayotganligi uchun ering shu narsani qilyapti ichish ichmaslik borish bormaslik bu faqatgina eringni shaxsiy tanlovi ming san yomon inson bo'lgan taqdiringda ham ming san eringni siqayotgan eringni qiynayotgan bo'lgan taqdiringda ham o'sha rumkani olib ichish yoki ichmaslik bu uni shaxsiy inson sifatidagi tanlovi degan narsani ya'ni inson bilan boya aytao'tganimdek san hamma narsa sani natijangda emas sani atrofingda dunyo sani atrofingda aylanmaydi san boshqasan odamlar boshqa va xuddi senga o'xshab turib boshqa insonlarni ham muammolari bor degan narsani birinchi o'rinda insonda biz boshlang'ich etap biz demak qaratdik e'tiborimizni va shu narsani ustida ishladik uch oycha vaqt o'tgandan keyin inson o'zini xatti harakatlari o'zini xato kamchiliklarini boshqalardan depressiyasidan atrofdagi insonlardan demak ajratishi demak boshqa insonlardagi muammolarda o'zini ayblashi sekin sekinlik bilan to'xtatishih va endi mana bunaqa narsa bu yerda biza to'g'ri tushunishimiz kerak bo'lgan narsa borda albatta munosabatda munosabatda konflikt bo'lsa bu yerda ellikka ellik e, ham bu inson ham u inson aybdor bo'ladi a shu yerda o'sha insonni biz olib kelishga harakat qilgan osha insonga tushuntirishga yetkazib kelishga harakat qilgan narsam shundan iborat ediki san sababchi bo'lishing mumkin bo'lgan san o'zingni hissangni qo'shayotgan qanaqadir sabab holat bo'lishi mumkin lekin qaysidir insonni qilayotgan xatti harakatida qaysidir insonni qilayotgan holatida vaziyatida san yuz foiz aybdor emassan degan narsani yetkazib berishga harakat qildik xuddi shunaqa boyagai aytaotganimdek insonda shunaqangi tendensiya moyillik bor ediki agardaki inson charchab qolsa mana shunchaki oddiy fiziologik bir ishlarni natijasida qanaqadir xatti harakat qildi inson charchadi charchab qoladigan bo'lsa ham insonda shunaqangi fikr bo'lardiki man depressiya bo'lib qolyapman yana man depressiyamga qaytib qolyapman degan fikr bo'lardi shu yerda ham uh, insonga ko'rsatib tushuntirib yetkazib berishga harakat qildikki ya'ni yo'q san fiziologik nuqtai nazardan mana shu ishlani qilganliging uchun shunchaki sen jismonan charchading sani bunaqangi jismonan charchashing bu нормальный holat har bitta ish qilgan harakat qilgan qanaqadir jismoniy mashq bilan shug'ullangan inson albatta charchaydi degan narsani ham yetkazib tushuntirib berishga inson o'zida shu narsani qabul qilishga yetib borishga harakat qildi va albatta bu o'sha birinchi etapda biz insonni kundalik qilayotgan xatti harakati kundalik hayot tarzini o'zgartirishga qilayotgan ishlari qilayotgan ishlarini rejimga solishga demak kun tartibi bilan yashashga to'g'ri turishga demak sport bilan shug'ullanishga kun tartibini to'g'ri va samarali olib borishga demak olib borish ustida de, demak ishladik keyingi etapda bo'ladigan bo'lsa inson o'zini ancha muncha fikrlarini ajratib ancha muncha insonni mana bu yerdagi depressiyasini depressiv holatlarini pastga tushishlarini inson sal pal boshqarishni boshlagandan keyin biz eksistensial endi bosqichi desak ham bo'ladi inson nimani xohlashini topish ustida ishladik ya'ni man insonga bergan savollarim va inson o'zini ustida juda uzoq muddat o'ylagan savollardan biri man nimani xohlayman manga nima rohat beradi ıı, va mani hayotimni mazmuni nimada degan mana shu uchta savolni ustida inson o'ylashni fikrlashni boshlaydi ha bu eshitilganda qanaqadir ani банальный savol tug'ilishi tuyulishi mumkin eshitilganda oddiy savol tuyulishi mumkin lekin man mana shu savolni patientlarimga berganimda sakson protsent mani pasientlarim mana shu savolga javob olmaydi marhamat siz ham agarda depressiyada bo'lsangiz o'ylab ko'ring siz o'zi hayotdan nimani xohlaysiz hayotda o'zi nima bo'lsa hozir siz yaxshi bo'lgan bo'lardingiz sizga nima yordam bergan bo'lardi hayotingizni o'zi bundan buyog'iga mazmuni nimada bo'lishi mumkin ha depressiya характеризуется deydiyu depressiya xarakterlanadi de, insonni shu maqsadi umidi yo'q bo'lishi bilan lekin bizani asosiy maqsadimiz va inson har bitta insonni asosiy maqsadi ana shu mazmunni topa olishga harakat qilish nima sizni hozir yarim yarim protsent bo'lsa ham kayfiyatingizni ko'tarishi xursand qilishi va hayotga nisbatan umid berishi mumkinligi haqida o'ylashimiz e, kerak bo'ladi va e, bu insonni mazmuni shundan iborat bo'ldiki boya aytayotgani bunga ham juda judayam uzoq o'yladik juda judayam uzoq bu narsani biz muhokama qildik biz har xil narsalarni ko'rdik juda ko'p taraflama demak biz bu narsalarni muhokama qildik va inson shu narsaga yetib keldiki inson bilim berishi kerak ekan inson bilim berishi kerak ekan man dedi juda ham bolalarni yaxshi ko'raman va shu sababli ham man bolalarga dars berishni bolalarni o'qitishni xohlagan bo'lardim deb turib ya'ni mani mazmunim manimcha yaqin orada yaqin uch to'rt yil ichida shu bo'lsa kerak degan narsa bo'ldi va inson o'sha o'zi xohlagan narsani bolalarga o'qitish ustida shu narsani ustida sekin sekinlik bilan tayyorlanishni boshlaydi ho'p keyingi etapda bo'ladigan bo'lsa endi bu bizani uchinchi etapimiz bo'ldi uchinchi etapda biz insonda uchinchi ko'zni yaratdik zo'r такой nima deydi эзотерический chiqdi shu gapim uchinchi ko'zni yaratdik endi man oddiyroq tushuntirish uchun shunaqa deb nomlayapman shunaqa deb aytyapman sizlarga bu nima degani deydigan bo'lsak mana qarang bizani ikkita ko'zimiz bor hozir biza man ko'rib turibman nima bo'layotganligini boshqa qilayotganini man shu ikkita ko'zimiz orqali biza atrofdagi holatlarni vaziyatlarni qabul qilamiz uchinchi ko'z deb nimani nazarda tutyapman bizada endi ilm tilida bu narsani metakognitsiya deb aytamiz ya'ni insonni inson o'zini qilayotgan xatti harakati gapirayotgan gapi his qilayotgan emotsiyasi qilayotgan reaksiyasi qilayotgan xatti harakatlarini o'zini qilayotgan xatti harakatlarini tepadan kuzatishga o'rgatishga harakat qildim bu nihoyatda muhim narsa hozir pastda nima uchunligini aytib beraman ya'ni bu nima degani deydigan bo'ladigan bo'lsak bu narsani qanaq qilib biza qanaq qilib o'zimizda o'zimizani hatto harakatlarimizni kuzatadigan inson bo'lishimiz mumkin shu uchinchi ko'zimizni qanaq qilib yaratishimiz mumkin deydigan bo'ladigan bo'lsak buni ham biz faqatgina hatto harakatlarimiz va o'zimizga beradigan to'g'ri savollar orqali shakllantirishimiz mumkin e, nima maqsadda nimani ko'rsatish uchun nimaga erishish uchun nimani isbotlash uchun e, nimani ne... Ə, qabul qilish uchun man ayni damda shu paytda mana shu xatti harakatni qilishni tanlayapman degan savolni inson o'ziga berishni o'zidan so'rashni boshladi va bu nima desa bo'ladi вообще anavi nima desa bo'ladi невероyятный deydi juda yam zo'r natijaga olib keldi inson haqiqatda o'zini qilayotgan xatti harakatlarini qilayotgan ishlarini analiz qilishni ko'ra olishni boshladi nima uchun savol berardim nima uchun вдруг eringni oldida yig'lashni boshlading nima uchun farzandlaringga gapirishni to'xtatib qo'yyapsan ya'ni mana shu qilayotgan xatti harakatingni mazmuni maqsadi nima ya'ni bu xatti harakatni ko'rgan odam shu narsaga duch kelgan odam nima deyishi kerak nima deb tushunishi kerak degan narsani e, insonga savol berishni boshladi va inson o'ziga savol berib o'zini e, hayotida shu narsalarni kuzatishni boshladi va inson shunaqangi bir zo'r natijaga va shunaqangi bir zo'r javobga yetib keldi bu nima deydigan bo'lsak bu ana endi qaysidir ma'noda sekin sekin bizani to'rtinchi bosqichimiz bo'ladi bu ikkinchi taraflama foyda bilan ishlash bu nima degani desak inson aytib keldiki ziyodilla dedi оказывается man man depressiyamdan foydalanarekanman depressiya manga uh, оказывается foyda berar ekan man har doim o'ylardim va siz manga shu narsani aytganingizda man sizdan har doim jahlim chiqadi va bu gapingizni umuman tushunmas edim va lekin man shu narsani tushunib anglab yetdimki man ha depressiyadan qiynalar ekanman depressiyadan aziyat az chekar az az ekanman lekin depressiya bu mani boshqaruvchi instrumentim ekan man oilamni ma, man erimni man farzandlarimni va man qaynanamni mana shu depressiyam orqali boshqarar ekanman man mana shu narsani tushunib anglab yetib qoldim degan narsa bilan demak определенный etapga kelganimizda inson mana shu narsani tan olishni boshladi ya'ni man bolalarimga man bolalarimga mana bu ishni qilgindirdim bolalarim qilmas edi keyin baqirardim keyin yana qilmas edi o'zini chalg'itardi boshqa qilardi ana undan keyin man o'tirib yig'lab mazam bo'lmay qolib o'zim manaqa qilganimdan keyin bolalarim turib o'sha ishni qilishni boshlardi ona mazalari bo'lmay qoldi boshqa qilmay qoldi deb turib keyin farzandlarim shu narsani qilishni boshlardi xo'jayinimga aytardim mana buncha pul bering degan gapni aytardim lekin xo'jayinim toki o'zimdan ketib toki yotib toki yig'lamagunligimgacha o'sha pulni bermas yig'laganimdan keyin shu narsani berardi degan narsani inson aytishni anglashni boshlaydi boyagi aytayotganimdek uchinchi ko'zi orqali nima qilyapman nimaga qilyapman nimaga man hozir depressiyaga kirishni tanladim nima uchun man hozir shu holatda bo'lishni tanladim nima uchun man hozir mana shu narsani anaqa qilishni tanladim degan fik savollarni o'ziga berib berishini beraverishini ber, beraverishini beraverishini natijasida o'zini qilayotgan xatti harakatlarni analiz qilish natijasida inson ana shu depressiyasidan olayotgan ikkinchi taraflama foydasini anglab yetishi tushunishni boshladi ho'p endi anglab angladikku angladi, kuu, angladi. A, endi bu yerda keyingi muammo bo'ladi va mana mana shu yerda bizani buyuk va ilohiy psixologlarimiz uncha qilish olmaydigan o'zgartirish olmaydigan narsa aksariyat psixologlar shunaqangi ish qilishadiki insoni ikkinchi taraflama foydasini tushuntirib berishadi misol hun san bunaq qilyapsan sanana bundan foyda olapsan boshqa qilyasan degan narsani aytishadi buni tushuntirib bergan bilan hech qanaqangi ish bitmaydi buni tushuntirib bergan bilan hech qanaqangi ish bitmaydi insonga insonda inson o'zini avvalambor bu narsaga yetib kelishi kerak o'zi anglab shu narsaga tayyor bo'lib kelishi kerak ha оказывается man depressiyam orqali insonlarni boshqarayotgan ekanman depressiyam manga nimadir narsani berayotgan ekan degan joyga yetib kelishi kerak bo'ladi va keyingi etapda bo'ladigan bo'lsa endi biz bu narsani almashtirishimiz kerak ya'ni biz instrumentlarimizni almashtirishimiz kerak bo'ladi ya'ni siz depressiyadan aziyat chekyapsiz depressiyangizni siz qaysidir ma'noda bir qurol sifatida ishlatyapsiz ana endi mana shu qurolni o'rniga siz boshqa instrumentlarni demak olishingiz kerak bo'ladi bu yerda nima qildik deydigan bo'ladigan bo'lsak qo'pol qilib aytganda mana bu yerda insonni o'ziga zarar bermasdan turib qanaqa qilib o'zini maqsadiga erishish uchun insonni o'sha psixologik ko'nikmalarini qobiliyatlarini kerak bo'ladigan bo'lsa manipulyatsiya qilishni insonga o'rgatdim inson shu narsadar shu narsalarga o'rgandi va sekin sekinlik bilan boyagai aytayotganimdek anavi hozir endi man mana maqsadi bor nimadir olish kerak nimadir qilish kerak aytganini qildirish kerak endi u inson depressiyaga ketib o'zidan ketib o'zini nimadesa bo'ladi charchatib yig'lab siqtab o'zini azob bermaydi boshqa boyagi aytayotganimdek boshqa instrumentlardan foydalanishni boshlaydi endi farqi shundan iboratki nima uchun man juda qaysidir ma'noda ham qoyil qolish keraka joy qoyil qolish kerak bo'lgan joy shundan iboratki mana bu instrumentlarni ishlatish boshlang'ich etapda juda qiyin ani o'rgangan ko'ngil o'rtasida qo'ymas deydiyu inson mana bu yerdagi depressiyasidan depressiyasi orqali manipulyatsiya qilishga judayam zo'r o'rganganligi uchun mana bu instrumentlarni olishga inson qiynaladi va qiynaldi ham boshlang'ich etapda va lekin sekin sekin sekinlik bilan shu narsa haqiqatda bo'ldi depressiyaga boshqa qaytish xohlamaganligi haqiqatda ichki motivatsiyasi bo'lganligi uchun mana mana bittagi to'g'ri instrumentlardan foydalanishni boshladi h shu joyda aytib qo'yishni xohlayman sizlar nima desa bo'ladi to'g'ri tasavvur hosil qilish uchun har safar har bitta mani sessiyaga voy mana iyodalar bo'ldi yaxshi bo'ldim voy mana ziyodalar yaxshi bo'ldim deb inson kelganligi yo'q haqiqatda bir bir qancha muddat biz ishlaymiz bir qancha muddat inson yaxshi bo'ladi va yana insonda orqaga qaytish bo'ladi va shu joyi o'zida biz insonni orqaga qaytishiga ge bo'lgan sabablarni ko'rishni o'rganishni boshlaymiz va inson inson yana o'zini qaysidir ma'noda tiklaydi va yana insonni qaysidir ma'noda orqaga chekin orqaga qaytish ani depressiyasiga qaytish holati bo'ladi va bu нормальный holat man aytmoqchi bo'lganim man mana shu narsani aytib berishim bilan tushuntirib berishim bilan birdaniga insonni anav nima desa bo'lad Uh, uh, insiyhtlar sodir bo'lib birdaniga khay, fikrlarini hayollarini tushunib qolib emas bu yana qaytaraman nihoyatda og'ir va qiyin jarayon bo'ldi va inson boyagi aytyapmanku uh, o'rgangan ko'ngil o'rtadan solib qo'ymas mana mana bu qiyin narsalarni qiyin o'zgarishlarni qilishi kerak bo'lganligini tushungan anglagan paytda inson balki kerak emasdir balki shu vashuumman foyda bermayotgandir kabi terapiyaga сопротивление deymiz ya'ni qarshilik ko'rsatish jarayonlari ham yan bo'ldi ya'ni biz bu narsalarni ham hammasini jarayonlarni bosib o'tdik demoqchi bo'lganim tushuntirmoqchi bo'lganim man bu aytayotgan mana bir sekunda hozir manhozir o'ttizminutdan oshiq gapiryaman o'ttiz minutda man insonga tusunirib berdim birdaniga u inson bu narsani hammasini tushundi yaxshi bo'lib ketdi degani emas ba'zi bir xil mavzularni ustida misol uchun oddiy elementarniy o'sha man nima xohlayman menga nima kerak degan yani, mana shu mazmun qidirish o'ziga biz qanchadir muddatni sarfladik sababi inson inson bu narsaga yetib kelishi kerak inson bu narsani tushunishi anaqa qilishi uchun ba'zi bir xil narsani biz qayta qayta qaytardik чтобы insonni shaxsiga insonni fikriga shu narsalar shunaqangi darajada kirib ketishi uchun чтобы boyagi aytayotgan insonda uchinchi ko'z shakllanishi uchun keyingisi bo'ladigan bo'lsa ana endi bu birinchi uchinchi va to'rtinchi bosqichlarni natijasida ana endi de biz depressiya holatiga inson qaytib qolganda bu narsani fojia emas bu narsani resurs sifatida qarashni boshladik ya'ni inson man, man, voy bu mana man depressiyaga tushyapman yana mazam bo'lmayapti yana unaqa bo'lmayapti yana bunaqa bo'lmayapti deb turib qarashi fikrlashi emas inson boshladi ha inson analiz qilishni inson anglashni boshladi так nimani noto'g'ri qildim qayerdan noto'g'ri xulosa qildim qayerda noto'g'ri narsani his qilib qo'ydim qayerda nimaga e'tibor qilmadim va man yana mana shunaqangi holatga tushib qoldim qayeda xato qildim degan narsani o'ylashni analiz qilishni boshladi va shuni natijasida inson уjе oxirgi bosqichlarda kelgani oxirgi bosqichlarda kelganda endi man yana ziyodalaryana tushib qoldim yana mana bunaqa bo'lib qoldim degan gap so'zlar bilan emas inson ziyodalar manda depressiya mana bunaqa man depressiyaga tushkunlikka tushishni boshladim man yana orqaga qaytib qoldim nima uchundir keyin o'ylab qrasam mana bu joyda mana bunaqa man noto'g'ri fikrlapman mana bu joyda mana shunangi noto'g'ri emotsiyani his qilibman bunaqa narsa man bilan sodir bo'libdi lekin endi bundan buyog'iga bu narsani man qanaqa to'g'ilash va qayerda nimani o'zgartirishga ozgincha tushuna olmayapman mana mana shu narsani ustida ishlasak yaxshi bo'lardi degan запрос deydiyu xohish bilan ehtiyoj bilan savol bilan inson mani oldimga kelishni boshlaydi yana qaytaraman holat fikr bitta edi holat fikr bitta edi inson yana depressiyasiga qaytib qolayotgan edi lekin holatni vaziyatni to'g'ri tahlil qilishi natijasida boshqachasi koa ko'rishi natijasida yana shunaqa bo'ldi yana unaqaman mana bunaqaman deb emas так стоп man hozir nimani noto'g'ri qilishni boshladim degan narsani inson o'ziga to'g'ri savol berishi natijasida bu holatdan tezlikda hech uh, qanaqangi zarar yetmagan holatda inson chiqib ketishni boshladi va biz bugungi kunda eng oxirgi demak psixoterapiyamizni eng oxirgi etapidamiz va biz bugungi kunda boyagi aytayotgan man yuqoridagi beshta etapni demak nima desa bo'ladi оттачивать deydi rus tilida ya'ni oxirigacha egallash oxirigacha yopishtirish o'sha mustahkam uchinchi ko'zga ega bo'lish endi yani, kichkina emas ko'zimizni ko'zimiz yanaham yani, ko'zimizni kattaroq qilish yana ham uh, kengroq erishish uh, va boyagidek ikkinchi taraflama foydali foydalarimizni yuz foiz yo'qotib tashlashni ustida uh, bugungi kunda ishlayapmiz va eng oxirgi etap inson sekin sekinlik bilan narsaga yetib kelyapti minnatdorlik minnatdorlik va rozilik manga savol berishadi lar qachon man yuz foiz tuzalganligimni his qilaman deganda man bitta javobn beraman qachonki san hayotingda san bilan sodir bo'lgan barcha barcha narsaga xususan sani depressiyanga xususan sani og'riqlaringga minnatdor bo'la oladigan bo'lsang qachonki yaxshiyam ey xudo rahmat sanga shu narsani hammasini menga berganing uchun deydigan darajaga yetib kelganingda sani san depressiyadan qutilgan tuzalgan bo'lasan degan narsani aytaman lekin nima desa bo'ladi bu narsani to'g'ri tushunishimiz kerak to'g'ri anglashimiz kerak bu narsa man bir xil bilamanda voy shukur qiling shunaqa bo'ldi boshqa bo'ldi deb turib insonga majburlab inson majburligidan bu narsani aytishi kerak emas inson bu narsaga yaxshilab e'tibor qilamiz yetib kelishi kerak inson shu gapni shu so'zni aytishi uchun yetib kelishi kerak siz ertabdan kechgachu daftarga yozganligingiz bilan bu yerda bir qanaqadir o'zgarish xohir sodir vaziyat bo'lmay qolmaydi ya'ni inson ham psixologik ham jismoniy ham emotsional har taraflama shu darajaga yetib kelishi kerak ya'ni inson aytganida bu gap aytganda ham tanasi mazza qiladi ham ichi mazza qiladi ichida hech qanaqangi og'rig'i qolmaydi ya'ni har taraflama bu narsani tayyor bo'lib aytishi kerak bo'ladi va bunga har bitta insonda vaqt kerak bo'ladi her bir insanda insanın psixoterapiyasi tugashi mumkin inson normaлniy maksimalni hayotda yashashi mumkin lekin inson hali minnatdor bo'lishga tayyor bo'lmasligi mumkin нормальный holat vaqti soati keladi inson o'ziga o'sha shu narsalarni aytishi mumkin bo'lgan tajribalarga erishishni boshlaydi va inson shu gapni vaqti soati kelgandan keyin gapiradi aytadi va biza bugungi kunda mana shunaqangi etapda ishlayapmiz simptomlarga qaytamiz past kayfiyat maqsadsizlik yotib qolish kuchsizlik niyat yo'qligi kabi mana oldimga kelgan simptomlar insonda yo'qoldi va eng qizig'i bu qisqa muddat ichida emas man bilan gaplashib o'n kunda o'zini yaxshi his qilib aytayotgan gap emas biz boshlang'ich etapda bir hafta orasida ishlaganimiz ishlaydigan bo'ladigan bo'lsak biz ə, hozir adashmayotgan bo'ladigan bo'lsam yetti oydan keyin ikki haftada bir ishlaydigan bo'ldik hozirgi yetti oydan keyin ikki haftada bir ishlaydigan bo'ldik uch oy o'tdi ya'ni o'n oydan keyin biz bir oyda bir marta ishlaydigan bo'ldik va hozirgi kunda bo'ladigan bo'lsa biz uch oyda bir marta nima desa uh, bo'ladi ishlaydigan bo'lganmiz va endi boyagi aytayotganimdek inson mana shunaqangi uzoq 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 muddatda o'zini yaxshi his qila olyapti o'zini to'g'ri boshqara olyapti o'zini holatini vaziyatini to'g'ri kontrol hamda analiz qila olyapti demoqchi bo'lganim mana oldimga keldi va sessiyani oxirida bo'ldi yaxshi yaxshiman hammasi zo'r bo'ldi rahmat sizga deb turib keyin uyiga qaytib borgandan keyin shu holatga tushgan vaziyatni holatda aytib berayotganligim yo'q o'zinlar ham agardaki inson ozgina aql bilan inson ozgina farosat bilan inson u xudo bergan bosh miyani sal pal ishlatish bilan o'ylab analiz qiladigan bo'lsa tushunib yetishi mumkinki man aytayotgan hozir nima desa bo'ladi mana shu oltita etap bu judayam inson uchun qiyin va og'ir etap hisoblanadi lekin boyagi aytayotganimdek agar inson o'tadigan bo'lsa inson qiladigan bo'ladigan bo'lsa haqiqatda o'zini ham hayotini ham atrofdagilarni ham o'zgartirishi mumkin bo'ladi bu juda judayam zo'r narsa shundan iborat bo'ldiki shu inson boshda kelganida boshida kelganida atrofdagilardan judayam ko'p shikoyat qilardi erim bunaqa bolam bunaqa qaynonam bunaqa qaynotam bunaqa kabi gaplar ko'p gapirilardi vaqt o'tgarganligi sari shu narsani ko'rdiki inson o'zi uz o'zgardi inson o'zini qilayotgan xatti uz harakatlarini o'zgardi va shuni natijasida atrofdagilarni ham shu oilasidagi muhiti oilasidagi munosabati turmush o'rtog'i farzandlari qaynona qaynotasi bilan bo'layotgan munosabatlarini ham o'zgarishlariga inson yetib keldi guvohi bo'ldi mana marhamat uh, video uh, anchagina uzoq bo'ldi lekin uh, biz nimalar qilganligimizni aytib um, tushuntirib yetkazib berishga harakat qildim o'ylaymanki sizlarga foydali bo'ldi o'ylaymanki o'zingizga qanaqadir bir yo'nalish ola oldingiz uh, e'tibor uh, qila oldingiz va shu uh, narsani yana qayta qayta aytamanki har bitta insonni o'zini tezligi bor har bitta inson o'zini tezligidan kelib chiqqan holatda ishlaydi va bu abбsолютно нормальный holat kimgadir bir oy kimgadir bir yil kimgadir besh yil kimgadir o'n yil the... kerak bo'ladi kimgadir butun umrini oxirigacha shu narsa kerak bo'ladi vaqt kerak bo'ladi va bu albatta нормальный holat hisoblanadi endi man hozir qisqa videoda qisqa video ham videoham judayam uzunlashib ketdi endi har bitta detalni har bitta elementni aytib bera olmayman boyagi aytaotganimdek bu bir yarim yillik mehnat bir yarim yillik meni mehnatim bir yarim yillik o'sha insonni o'zini shaxsiy mehnati uh, bo'layotgan bo'ladigan bo'lsa buni hammasini bittada aytib berish juda judayam qiyin lekin umumiy etaplarni umumiy nima qilganligimizni natijasi boyagi aytayo'tganimdek bu hech qanaqa dori darmonsiz boshqasiz mana ko'rib turibsizlarki inson agardai o'zini o'zgartiradigan bo'lsa inson o'zini ustida mehnat qiladigan bo'lsa yaxshi natijalarga chiqishi mumkin video yoqdi foydali hamda kerakli bo'ldi degan umiddaman albatta kanalga obuna bo'linglar o'zinglarni fikr mulohazalaringlarni yozib qoldiringlar siz qaysi etapdasiz siz qaysi darajadasiz sizda nimalar o'xshayapti sizda nimalar o'xshamayapti va barchalarni hammalarni o'imni shaxsiy individual konsultatsiyamni kutib qolaman bu yerda hamda pastda ma'lumotlar qoldirilgan bo'ladi bemalol murojaat qilishinglar mumkin telegram hamda instagram kanallarimda ham sizlarni kutib qolaman sog' bo'linglar salomat bo'linglar